O'zingdan o'zing bo'shashga ariza yozib ketyapsan. Seni birov bo'shatdimi? Seni hech kim haydagani yo'q. Shunchaki yangi rahbar tayinlandi, bo'ldi. O'rtoq, vijdonan gapir. Hozir shu bo'lgan voqea adolatdan bo'ldimi? Mana shu korxona uchun 10 yildan beri mehnat qilib kelamiz. Itman agar. Menga lavozim kerak emas. Men buning uchun hozir asabiylashayotganim yo'q. Tupurdim bunaqa lavozimga. Men faqat shuncha mehnat, shuncha umr. Kim uchun? Shu rahbarni jiyani uchunmidi? Mana shu adolatsizlikka chidolmayapman. Bu dunyoda inson bo'lib yashash qiyin bo'lib qopti. Biz aslida baliqqa o'xshab yasharkanmiz. Chunki baliq na eshita oladi, na gapira oladi.